Yaşınızlık? Valla? Yaşı mı? Aşı nefeslerden şokulanış? Yok. Ha? O yüzü yüzde? Ha? Yaşı mı? Ne olan şokulanması bitti? Ha? Sıkı sağol ver oğumuzu. Kış nasıl? Kış nasıl? Yalan uçturup kış nasıl dağız mı? Uyanmış mı? O yüzü konudan çakır yani. Farzantarızı var mı? Hmm. Farzantarızı var gibi çakır olsun mu? Bollana. Boşu bozu yıkılış için ha? Bollarım bor o'tdi. Bollaringiz bor, uyga osib chaqiryapsiz, to'g'rimi? Bollarni fohishalik qilish uchun, to'g'rimi? Qachondan beri fohishalik bilan shug'ullanasiz? Savol beramiz. Chaqirsin, ta bollarim bor-ku. Buni vaqtliroq o'ylash kerak edi, biroz bollaringiz bo'lsa. Bollaringiz bor joyga mashina chaqiryapsiz, to'g'rimi? Begina erkaklarni. To'g'rimi? Turishingizni qarang, uyat sizga, uyat, xo'p. Butun mana hozir ijtimoiy tarmoqlarda hamma ko'radi hozir sizni. Nimaga shuni vaqtliroq o'ylamaysiz? Endi o'ylab qoldingizmi farzandlaringizni? Eringiz bormi? Ha. Qani eringiz chaqiring. Ko'rsin, bilsin. Siz ham eringiz Rossiyada, hammani Rossiyada bo'lsin, mana shunaqa shug'ullanish kerak deb, hozir shunaqa meniga olib kelib qo'yibsizlar desizlar. Eringiz yo'q, Rossiyada qiynalib yuribdi, to'g'rimi? Sizga pul jo'nataman deb, fohishabozlikdan shug'ullanish kerak. Eringiz biladimi, siz fohishabozlikdan shug'ullanayotganingizni? Biladimi? Bolalaringiz, bolalaringizda mana mashina bitta uyda turib yashirgansiz, fohishabozlik qilar ekansiz. A, bolalaringiz ko'rib qolsa g'alati emasmi? Bolalaringiz kelajagini o'ylamaysizmi? Siz qanaqa ona bo'lasiz bu bolalarga? Ha? Qanaqa o'rnak bo'la olasiz? Ertaga farzandlaringiz katta bo'lganda sizga mana shuni onam deydimi, mana ertaga ko'radi, televizorda ko'radi. Nima deb o'ylaysiz? Mancha endi kech qoldi yig'lashligi, ko'z yoshligi. Bitta gap bor edi. Narkomanni qasamiga fohishani yig'isiga ishonmagan degan. Siz hozir bu yig'lab o'tkazasiz, hech qachon ishonmaymiz. Uyat sizga, uyat. Butun mana hozir ijtimoiy tarmoq ko'ryapsiz. Butun ijtimoiy tarmoq, butun televizorni ko'ryapti. Siz mana shunaqa bolalaringizga o'rnak beryapsiz, to'g'rimi? Bolalaringiz qanaqa tarbiya bera olasiz? Ha, qanaqa tarbiya bera olasiz mumkin shu turishingizda? Begina erkaklarni olib kirib, uni ongi qanaqa rivojlanadi uni? Katta bo'lganda nima deydi? Uyimga mingta odam kirardi, mingta amakilar kirardi dermidi? Necha yosh farzandlaringiz? Acha bitta savolimga javob bera olasizmi? 13 yosh. 13 yosh? 13 yosh juda katta-ku, ongi rivojlangan bola-ku. Tashlab olaman misol uchun. Yana bir marta aytaman, sizga uyat. Endi siz farzandlaringizmi? Siz jiyanlaringiz ekan. Jiyanim farzandim uyda, onam qayerda? Mayli, xo'p, bettiga hozir 16 yoshli, 14 yoshli qiz bor ekan, to'g'rimi? Jiyanlaringiz, to'g'rimi? 14 yoshli o'zim ham qizim bor. Ha, betta u qiz emas, betta hozir ikkita jiyaningiz aytamiz. Qanaqa qiz sizni ularga tarbiyasini bizib qo'yyapsiz-ku hozir siz? Yo'noto'g'ri aytaman, g'alati emasmi? Voyaga yetmaganlarni siz hozir noto'g'ri yo'lga boshlayapsiz-ku? Ishini ochganda gap yalang'och, ishini ochyapsiz, to'g'rimi? Aytdi, voyaga yetmaganlar turibdi, g'alati emasmi? O'zingiz jiyanlaringizni mana shunaqa o'zingizni ko'rsatchingiz. Noto'g'ri. Jiyanlaringiz ham biladimi fohishabozlikdan shug'ullanishingizni? Bilishmaydimi? Qanaqasiga bitta xonada-ku o'zini? Xolangizni qizi nima bilan shug'ullanishini bilasizmi? Xolangizni qizi bu yerda? Bilmayman. Bilmaysizmi? Bilmasangiz bilib oling, fohishabozlikdan shug'ullanar ekanlar bu yerda. Bu siz jiyanlaringizmi? Men jiyanlarim. Qarang mana, hozir sizni xolangizni qizlari mana u yerda fohishabozlik bilan shug'ullanyapti, a siz bu yerda voyaga yetmagan jiyanlaringiz bu yerda poylab kutib o'tirishibdi. G'alati emasmi? Endi fohishabozlik bo'lyapti, siz jiyanlaringiz mana bu yerda o'tiribdi. Qanaqa tasavvur qilasiz buni? Qanaqa nima izoh bera olasiz bunga? Prosta siz o'zingiz bilib oling, sizni xolangizni qizlari ichkarida fohishabozlik bilan shug'ullanyaptilar. Xolangizdan o'zidan ichkarida aytib ko'rishingiz mumkin. Gap yalang'och o'tiribdi. Mijozlar kirgan ichkariga. Mijozlar bilan shugansiz. Keling, ko'ring. Tanisizmi bu ayolni? Taniyman. Tanisa. Kim? Tanisa bu yoqqa qarang mana bu bularga. Ukingizdanmi? Qaramasin, qaramasin. Mana tanisiz. Xolangizni otlarmi? Qanaqa nima izoh berasiz endi buni bu narsaga? Qarang. Qarindoshingiz, to'g'rimi? Fohishabozlik bilan shug'ullanyaptilar. Yalang'och joyda ishlaydi. Mana endi bildingiz. Endi bildim. Mana endi bildim. Xo'p, endi mana bilganingizdan keyin sizga oxirgi gaplaringiz nima bo'ladi bu qarindoshingizga? Nima deyman men endi? Hozir yerga yorilib kirib ketdi. Hozir o'rtoqlarim yonida qanaqa bosh ko'taraman. Men bilganim yo'q, masalan, sizlardan keyin bilmayman. Qanaqa ichki ishlar xodimlari kelyapti, mana siz endi bilyapsiz. Endi bilmayman. Qanaqa vaziyatga tushganimni? Bu yerdagi xonangizni nima ish bor ekan, xolangizni qizi nima ish qilib ekan siz bilmaysiz, lekin ichki ishlar xodimlari bilyapti. To'g'rimi yo noto'g'rimi? To'g'ri. Hammani oldi yuzini yerga qaratdingiz. Qanaqa endi bir hozir butun ijtimoiy tarmoqlarda hammada ko'ra, qanaqa boshini ko'tarib yuradi.